Salom Susanbel ahli va nihoyat uzoq kutilgan daqiqalar yetib keldi. Chunki bugungi videoda biz shovshuvlarga sabab bo'lgan ham TikTokda, ham YouTubeda, ham Instagramda o'zi haqida bong solayotgan loyiha haqida, ya'ni Wednesday seriali haqida batafsil gaplashamiz. Tabiiyki savol tug'ilishi mumkin, nima sababdan Susanbel eng shovshuvli loyiha haqida bu qadar kech video chiqarmoqda? Bunga bir qator sabablar bor. Birinchidan, tomoshabinlar bu serialni ko'rib olishlari uchun vaqt berish kerak edi. Tabiiyki orangizda hamma ham bu serialni ko'rgani yo'q. Qolaversa, serialni ko'rib bo'lgandan so'ng biroz fikr yuritib, uni hazm qilib olishga ham tabiiyki imkon yaratish lozim. Xullas, chopilgan qo'lni hozirlang, biz Nevermore maktabiga yo'l olyapmiz. Oldindan ogohlantirib qo'yay, mazkur videomiz mega spoilerlar va barra tafsilotlarga boy bo'ladi. Bugun qaysi ijtimoiy tarmoqqa kirishimizdan qat'iy nazar, u yerda Wednesday serialidan lavhalarni, parchalarni va son-sanoqsiz videolarni ko'rishimiz mumkin. Lekin bir savol, nima sababdan Adamslar oilasining bu vakili Wednesday, ya'ni chorshanba deb ataladi? Gap shundaki, bu ism mashhur ingliz qo'shig'iga ishora. Bolalar uchun mo'ljallangan bu qo'shiqda mana shunday misra bor. Ya'ni chorshanba kuni tug'ilgan bolalar g'am-g'ussaga, dardga boy bo'ladi. Adamslar oilasi 1938-yilda amerikalik rassom Charles Adams tomonidan The New Yorker jurnali uchun yaratilgan komiks qahramonlaridir. Ular haqidagi komikslar 1988-yilgacha rassomning vafot etguniga qadar chop etilgan. Qahramonlarning familiyasi esa tabiiyki ijodkor sharafiga berilgan. Janr o'laroq Adamslar oilasi haqidagi hikoyalar qora yumor hisoblanadi va ideal amerikalik oilani satira yordamida aks ettiradi. Bu oila oddiy va normal odam bo'lishni kasallik deb hisoblaydi. Sujetga ko'ra, oddiy odamlar pastkash va ayanchli tarzda ifodalanadi. Adamslar esa mudhish ko'rinishlariga qaramay, juda halol va oliy janobdirlar. Adamslar haqidagi aksariyat hazillar oilaning g'ayritabiiy va ko'pincha hayratlanarli mashg'ulotlariga asoslangan. Adamslar o'z qiliqlari va qo'rqinchli mashg'ulotlari bilan atrofdagilarni dahshatga solishadi, ammo juda inoq va bir-birini yaxshi ko'radigan oila hisoblanishadi. Adams familiyasi Amerika oilalari orasida keng tarqalgan, ammo bu Adamslar boshqacha. Ular vampirlarga o'xshaydi va mudhish, qorong'i hamda boshqalarni qo'rqitadigan yoki o'ldiradigan narsalardan zavq olishadi. Adamslar 3 ta to'liq metrajli film, bir qator teleseriallar, musical va video o'yinlarining qahramonlaridir. Masalan, Adamslar haqidagi ilk serial 1964-1966 yillar oralig'ida chiqqan. Zodagon Adamslar oilasi ko'rinishidan juda qo'rqinchli va gotik uslubida qurilgan dang'illama uyda yashaydi. Endi oila a'zolari bilan tanishsak. Gomez Adamslar oilasining otasi, ko'rkam mo'ylovli, qilichboz, sigaret chekishni va xotinini juda yaxshi ko'radigan odam. Gomez asli kelib chiqishi ispaniyalik zodagondir. Gomezning rafiqasi Morticia Adams qora ko'ylaklarni yaxshi ko'radigan, oppoq teri rangiga ega va tashqi ko'rinishidan vampirga o'xshab ketadigan uzun bo'yli ozg'in ayol. U sehr va joduni yaxshi biladi va erini nihoyatda yaxshi ko'radi. Wednesday Gomez va Morticianing qizi. Wednesday har doim maktab formasiga o'xshaydigan liboslarni kiyadigan jiddiy qiz. U azob uqubat yetkazish mavzusiga juda qiziqadi hamda ukasi Paxley bilan dahshatli hazillar qiladi. Wednesdayning ukasi Paxley tashqi ko'rinishidan xushmuomala bu bolakay doim opasining xavfli hazillari qurboniga aylanadi, biroq omon qoladi. Fester amaki Gomezning katta akasi, oppoq tanli kal bu erkak dinamit va boshqa portlovchi moddalar bilan o'yin o'ynashni hamda o'z ustida tajribalar o'tkazishni yaxshi ko'radi. Larch Adamslar oilasining vafodor xizmatkori. Tashqi ko'rinishi Frankensteindan ko'chirilgan bu kamgap va ulkan odam chaqirdinglarmi iborasini ishlatishni yaxshi ko'radi. Narsa Adamslar oilasining sirli a'zosi. Komikslarda u Gomezning bolalikdagi do'sti va
uy hayvoni vazifasini o'tuvchi deb ta'riflangan. U imo ishoralar tilida muloqot qiladigan tirik o'ng qo'ldir. Narsa qutichada yashaydi. Adamslar oilasining buvisi, ba'zida Gomesning, ba'zida esa Mortishaning onasi sifatida aks etadigan bu kampir Folbin va jodugardir. Aynan mana shu qahramonlar Adamslar oilasining asosiy vakillari hisoblanadi. Aynan 23-noyabr kuni Netflix streaming platformasida Wednesday serialining xalqaro taqdimoti bo'lib o'tdi. Mazkur serial naqd 83 ta mamlakatda ko'rishlar soni bo'yicha rekordlar o'rnatdi. Aytish joizki, 3 hafta davomida ushbu serial 1 milliard soat davomida tomosha qilingan va tabiiyki, bu xalqaro ko'rsatkich. Bugungi kunda ko'pchilik tomoshabinlar bu serialni Harry Potter franshizasiga o'xshatmoqda va qiyoslamoqda. Lekin mening fikrim bundan mustasno. Fikrimcha, Harry Potter franshizasi Wednesday'ga qaraganda chuqurroq, boyroq va ko'lam jihatdan kattaroq. Tabiiyki, Wednesday'da ham Harry Potterga o'xshab ketadigan ma'lum elementlar bor. O'sha sehrgarlar maktabini oladigan bo'lsak, Wednesday'da mahluqlar va g'ayritabiiy odamlar o'qiydigan akademiya mavjud, ya'ni Nevermore. Lekin shunga qaramay, Harry Potterning o'ziga xos mifologiyasi va son-sanoqsiz biografiyasi yozilgan qahramonlari mavjud va bugungi kunda fikrimcha Wednesday'ni Harry Potter bilan taqqoslash biroz noo'rin. Xo'sh, Tim Burtonning ijod mahsuli sanalgan bu lohaning muvaffaqiyat fenomeni nimada? Bugun bu savolga javob izlab ko'ramiz. Aytish joizki, Netflixning seriali ulg'aygan Wednesday haqida hikoya qiluvchi ilk loyiha emas. 2013-2015 yillarda ulg'aygan Wednesday Addams komedik seriali suratga olingan edi va unda biz Wednesday'ning Los Angelesda mustaqil hayot kechirayotganiga guvoh bo'lgan edik. Lekin Addamslar haqidagi ko'plab loyihalarga qaramay, har bir qahramonni alohida yoritib bergan film yoki serial yo'q va bu kamchilikni to'g'rilash vazifasini Netflix o'z zimmasiga oldi. 2022 yilda Addamslarning sovuqqon va mag'rur qizalog'i haqidagi serial kichik ekranlar yuzini ko'rdi. Umuman olganda Wednesday Tim Burtonning televizion debyuti. Afsonaviy rejissyor epizodlarning yarmini, ya'ni 8tadan 1/4tasini suratga oldi. Burtonning Wednesday loyihasi o'zida gotika, detektiv, mistika va tabiiyki horror janrlarini mujassam etdi. Serialni suratga olish ishlari 70ta lokatsiya va 6ta kinostudiya hududida bo'lib o'tdi. Ba'zi sahnalar esa Karpatning Ruminiya tomonida joylashgan Kantakuzino qasrida olindi. Dastlab Tim Burton o'zining sevimli aktyori va do'sti Johnny Deppga Gomes Adamsning rolini o'ynashni taklif qilmoqchi bo'ldi. Ammo Johnnyning ajrashish va sobiq turmush o'rtog'i bilan bog'liq janjallar bu narsaga afsuski to'sqinlik qildi. Serialning birinchi qismi an'anaviy tarzda boshlanadi. Wednesday o'quvchilardan biriga suiqasd uyushtirgani bois maktabdan haydaladi. G'amxo'r ota-ona uni noodatiy bolalar, ya'ni gargonalar, vampirlar, bo'ri odamlar hamda sirenalar o'qiydigan Nevermore ta'lim muassasasiga yuborishga qaror qilishadi. Welcome to the quad. Qachonlardir Adamslarning o'zi ham shu maktabda o'qigan. Nomidan ko'rinib turibdiki, mazkur akademiyada Edgar Allan Poe kulti yo'lga qo'yilgan. Chunki serialga ko'ra, adibning o'zi ham bu ta'lim muassasasida o'qigan. Ma'lumot uchun, Edgar Allan Poe amerikalik yozuvchi va shoir, klassik detektiv hikoya va psixologik nasr janrining otasidir. Monster o'smirlar o'qiydigan bu akademiyani Taxtlar o'yini yulduzi Gwendolyn Christie, ya'ni direktor Larissa boshqaradi. Biroq Wednesday o'ziga o'xshaganlar bilan ham do'st bo'lishni xohlamaydi. U har qanday yo'l bilan maktab devorlarini tark etishga harakat qiladi, lekin qochish uchun takroriy urinishlar chog'ida Wednesday maktab hududida sodir bo'layotgan qator sirli qotilliklar haqida xabar topadi. Sovuqqon qizaloq bu qotilliklarga nafaqat qiziqib qoladi, balki qotilni topishga bel bog'laydi. Odamovi bo'lishiga qaramay, Wednesday ko'plab o'quvchilarning simpatiyasini qozonadi. Masalan, zerikarli Xavier Wednesday'ni qalbiga yo'l topmoqchi bo'ladi va muvaffaqiyatga erishmaydi. Wednesday'ning o'zi esa akademiyadagi mashhur Sirena bilan raqobatga kirishadi va kichik asalarichi bilan do'st tutinadi. Qahramonimiz Quvnoq Enid ismli qizaloq bilan bir xonada yashaydi. Faqat xonaning Enid yashaydigan qismi rang-barang. Wednesday esa o'z tabiatiga sodiq qolgan holda qora ranglarni afzal ko'radi.
You know what you need now? A bullet to the head. Enyit balog'at bosqichida rivojlanmay qolib ketgan yarim odam, yarim bo'ridir. Maktabdan unchalik uzoq bo'lmagan joyda esa ziyoratchilar, ya'ni pilgrimlar tomonidan asos solingan shaharcha mavjud. Bu shaharchada ham Wednesday'ni sevib qolgan Sheriff Tylerning o'g'li yashaydi. Faqat u oddiy odam, ya'ni Normik. Normik so'zining ma'nosi Harry Potter olamidagi magallar so'zining ma'nosi bilan deyarli bir xil. Serial Tim Burton'ning sevimli unsurlari, ya'ni Amerika gotikasi, maxluqlar, oilaviy fojialar, tumanli chakalakzorlardan iborat. Darvoqa, hatto serialda ko'rsatilgan va tarmoq foydalanuvchilari tomonidan Plants vs Zombies o'yinidagi zombilarni eslatuvchi maxluqot ham aslida Tim Burton'ning ijodi bilan bog'liq. Beetlejuice Tim Burton tomonidan 1988-yilda suratga olingan fantasy komediya. Aynan shu filmda Wednesday serialidagi monstrga o'xshash maxluqni ko'rishingiz mumkin. Ha, farq tabiiyki bor, lekin maestro Burtonning qalami yaqqol ko'zga tashlanishini inkor etib bo'lmaydi. Wednesdayda farzand va ota-ona o'rtasidagi munosabatlar mavzusi, savlatli Martisha va Gomez Adamslar haqidagi kinoyali hazillar ham o'rin egallagan. Wednesday esa maqtovga sazovor namunali o'smir bo'lib aks ettiriladi. U zamonaviy jamiyatdagi axloq va manfaatlarni hamda klishelarni qadrsizlantiradigan ommaviy hayot shablonlari hamda tarmoqlar bizga osib qo'ymoqchi bo'layotgan tamg'alarni sindiradigan obrazdir. Shuning uchun Wednesday pessimistik qizaloqqa o'xshashni xohlayotgan o'spirin yoshlarga ham, yoshi katta auditoriyaga ham birdek manzur bo'ladi. Tan olish kerak, detektiv nuqtai nazaridan syujet juda sust va antagonistni kim ekanligini oldindan taxmin qilish qiyinchilik tug'dirmaydi. Lekin muhimi, ssenariynavislar qahramonni stereotiplar to'plamiga aylantirishmadi. Wednesdayda yaxshi yumor hissi, muzokaralar olib borish va tinglash qobiliyatlari bor. Qop-qora tashqi ko'rinishga qaramay, u do'stlashish yoki atrofdagilarning hayoti haqida tashvishlanish qobiliyatidan mahrum emas. Birinchi qismlardagi syujetning dinamik hikoyasi sizni hayajonda ushlab turadi, chunki klassik detektiv hikoyasiga favqulodda vaziyatlar ham qo'shilgan. Oddiy odamlar uchun maxluq sanalgan Nevermore talabalari fonida shahar aholisining o'zi axloqsiz bo'lib chiqadi. Mualliflar original Adamslarning an'analarini saqlab qolishga muvaffaq bo'lishdi. Shuningdek, eng kichik obraz narsaning qiyofasini anchayin keng ochib berishdi. Tirik qo'lning hikoyasi Wednesdayda yangi formatda gavdalandi. Wednesday qahramonining uslubi ham qator ikonik attributlarga ega. Qora rang, gotik uslubidagi liboslar, zamonaviy platformadagi poyabzal, ko'zlardagi qora aksent va albatta ikkita o'rama kokil. Bu serial muxlislari Wednesday estetikasiga rioya qilgan holda bu uslubni ijtimoiy tarmoqlarda takrorlashdan to'xtamayapti. Ikkinchi portlagan epizod esa Wednesday'ning qarg'alar balida ijro etgan muhtasham raqsi bilan bog'liq. Kino nashrlarining xabar berishicha, Jenna Ortega'ning o'zi mazkur raqs xoreografiyasini shaxsan o'zi sahnalashtirdi. Aktrisa raqsni yaratishda xonanda Suzy Sue, Bob Fosse'ning The Rich Man's Frog taronasidagi video, 1964-yilda suratga olingan serialdagi Morticia Adams hamda 80-yillar raqslaridan ilhomlangan. Bugun TikTokda millionlarcha foydalanuvchilar Wednesday'ning mashhur raqsini takrorlab, son-sanoqsiz ko'rishlar soniga ega bo'lmoqda. Siz ham xoyna-xoy TikTokda bu raqs bilan bog'liq videolarga duch kelganingiz aniq. Qolaversa, bu raqsni aksar hollarda qizlar ijro etmoqda. Faqat editlarda serialda yangragan The Champs ijrosidagi Go Go Mac taronasi emas, balki Wednesday loyihasiga umuman aloqasi bo'lmagan hamda Lady Gaga tomonidan aytilgan Bloody Mary qo'shig'i ishlatilmoqda. Aytish joizki, 20 yoshli Ortega bir zumda Disney loyihalari yulduzchasidan horror qahramonga aylandi. Jenna Ortega 2002-yilda Kaliforniyada tug'ilgan. Uning buvisi hujjatsiz meksikalik muhojir edi. Ortega achchiq taomlarni, Amazonning Qudrat uzuklari serialini hamda Qirol sher multfilmini juda yaxshi ko'radi. 20 yoshida u butun dunyoda rekord darajada tanildi va uning Instagramdagi obunachilari soni 26 millionga yetdi. Aytgancha, Jenna Ortega naqd 6 yil avval o'zi bilmagan holatda Wednesday rolini ijro etishini
bashorat qiladi. Gap shundaki, aktrisa 2016-yilda suratga olingan Harlining hayoti serialida suratga tushgan. Disneyning bu seriali syujetiga ko'ra, Jenna Ortega ko'p bolali oilaning o'rtancha farzandi rolini ijro etadi va aynan mana shu serialda aktrisa "Agarda mening oilam hafta kunlari bo'lganida, men bu haftada aniq Chorshanba bo'lar edim" degan jumlani aytadi. Ya'ni Wednesday. Serialning yutuqlariga keladigan bo'lsak, tabiiyki, bu Wednesday va bir qator qiziqarli qahramonlar, o'ziga xos olam va tabiiyki detektiv elementlari. Lekin umuman olganda, serialning ssenariysi biroz susroq nazarimda. Chunki biz birinchi qismlardanoq taxminan bo'lsa-da voqealar nima bilan yakun topishini his qilamiz va tabiiyki, bu serial uchun ijobiy element emas. Ta'kidlash joizki, Wednesday'da suratga tushish uchun Jenna Ortega juda katta tayyorgarlikdan o'tdi. Aktrisa violonchel chalishni o'rgandi, qilichbozlik va kamondan otish saboqlarini oldi. Shuningdek, nemis tili kurslarida tahsil oldi. Serialni yaratishda ishtirok etgan barcha ijodkorlarning fidoi mehnati tufayli Wednesday obrazi ishonarli va jozibali bo'lib chiqdi. Qaysidir ma'noda Wednesday butun serial muvaffaqiyatini ta'minlab bergan obraz bo'ldi. Chunki tan olaylik, ssenariy u qadar muhtasham emas. Qiziq fakt, serialda Wednesday hech qachon ko'zini pirpiratmaydi. Bu yechim bosh qahramonning chuqur, jozibali ko'rinish kasb etishi uchun Tim Burton tomonidan o'ylab topildi. Shu bois har bir yangi dublda Ortega ko'zini pirpiratmaslikka harakat qilgan. Qolaversa, Wednesday butun serial davomida deyarli tabassum ham qilmaydi. Uning yuzida faqat ma'lum shaxs yoki ba'zi qo'rqinchli holatlar tabassum uyg'otishi mumkin. Ortega gavdalantirgan Wednesday kunfu ustasi, zulmat san'atlari mutaxassisi, violonchelchi, kamgap hamroh va ijtimoiy uzoqlashish davrining namunali fuqarosidir. Biroq Tim Burtonning o'zi avvalgidek emas, xuddi unga to'liq ijodiy erkinlik berilmagandek go'yo. Shunga qaramay, Wednesday uning mashhur loyihasi Alisa mo'jizalar mamlakatida filmiga uslub jihatdan ham o'xshab ketadi. Umuman olganda esa serial yomon emas, lekin unga yanada qiziq syujet, yanada yorqin obrazlar, yanada qiziqarli roq salbiy qahramon yetmayotgandek go'yo. Aytgancha, Wednesday serialida yana bitta Wednesday suratga tushdi, chunki biz bu serialda 31 yil avval ekranlarda kanonik Wednesday obrazini gavdalantirgan taniqli aktrisa Kristina Ricchini ko'rishimiz mumkin. U Adamslar oilasi filmida Morticia va Gomez Adamslarning yagona qizi rolini ijro etgan edi. Yangi serialda Kristina Ricci Nevermore akademiyasidagi yagona oddiy odam, doim kulib yuradigan botanik o'qituvchisi Marilyn Thornhill rolini ijro etdi. Tirik qo'l narsa rolini esa haqiqiy tirik odam ijro etdi. Ya'ni bu kompyuter grafikasi mahsuli emas. Narsa obrazi ekranda tabiiy ko'rinishi uchun loyihaga aktyor Viktor Dorobantsu taklif qilindi. Suratga olish maydonchasida u doimo ko'k kostyumda bo'ldi. Barcha sahnalarni faqat bitta qo'l bilan o'ynadi hamda mahorat ila mukammal kadrlarni yaratdi. Xo'sh, endi final sahnaga to'xtalsak. Xotima sahnasida Wednesday o'z hikoyasini yozib tugatdi va The End'dan so'ng so'roq qo'ydi. Tabiiyki, bu ko'plab mashhur filmlarga ishora. Shuningdek, mashinada ketayotib u Xavier bergan telefonga "Men seni kuzatyapman" kabi anonim xabarni oladi. Shu bilan birga Xavierning 2-mavsumda Wednesday uchun do'stdan ham yaqinroq qahramonga aylanishini taxmin qilsak bo'ladi. Qolaversa, biz yakuniy sahnada Taylerni zanjirband holda maxsus qamoqxonaga yoki ruhiy kasalliklar kasalxonasiga olib ketilayotganligiga guvoh bo'ldik. Biroq shu bilan birga biz uning maxluqqa aylanganligini ham ko'rdik. Bu ham bo'lajak syujet uchun ishoradir. Demak, Tayler xo'jasidan ham kuchliroq va xavfliroq bo'la oladimi? U o'zini oqlashga harakat qiladimi yoki Nevermore'ni vayron qiladimi? Buni faqat bo'lajak mavsum orqali bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Tabiiyki, Jenna Ortega va uning ota-onasini ijro etgan aktyorlar ham 2-mavsumda qaytishi kutilmoqda. Shuningdek, fojiali yakunga qaramay Gwendolyn Christie direktor roliga qaytishi mumkinligiga ham ishora qildi. "Biz uning yerga qanday ko'milganini ko'rmadik", dedi aktrisa. Bundan tashqari, loyiha ijodkorlari 2-mavsumda
Adamslar oilasining boshqa vakillari paydo bo'lishini ham rasman tasdiqlashdi. Sizning Wednesday loyihasi haqidagi fikrlaringiz qanday? Tabiiyki, izohlarda o'z fikrlaringiz bilan o'rtoqlashing, men ularni o'qiyman va tabiiyki javob beraman. Qolaversa, kanalimizda chiqqan boshqa videolarni ko'rmagan bo'lsangiz, ularni ham ko'rishni albatta tavsiya qilaman. Bu Susanbal loyihasida navbatdagi videolarda ko'rishguncha xayr.